Qalam tutib qo'limga ilik bor, yozuv chizuv o'rgatgan ustoz. Esagaymiz biz sizni ko'p bor, ta'lim bergan birinchi ustoz. Behuda ketmadi qilgan mehnatlar, siz uchun yaralsin bari rohatlar. O'quvchimas sizga go'yo farzandlar, jon fido aylagan birinchi ustoz. Bizni yetaklagan kamolat sari, bilim berganida ketmagan nari, aylanar haqiqat bularning bari, bilimlar chashmasi birinchi ustoz. Ko'p ozorlar bersak ham sizga, barcha bilganlaringiz o'rgatdingiz bizga. Bolada shohliklar qiladi menga, deb yana boshimiz silagan ustoz. Hanus, hanus sog'naman yoshlik chog'larim, deysiz bular mening o'quvchilarim. Ko'chada ko'rganda o'g'il qizlarim, qayta o'qisaydim birinchi ustoz. Bahorlar qaytadi yoshlik qaytmaydi, o'tgan bolaligim yoddan chiqmaydi. Beg'ubor damlarim kutib tursaydi, a'lo baholarni olardim ustoz. Alijon, alijon o'tdi yoshliging, ko'p beg'ubor, ko'p sho'xliklaring. Armon bo'ldi aziz maktabing. Siz ardoqda birinchi ustoz. Armon bo'ldi aziz maktabing. Siz ardoqda birinchi ustoz.